avvalambor assalomu alaykum zuhrdon us kanaliga xush kelibsiz do'stlar sog'misizlar salomatmisizlar o'rtoqlar sizlarga ziliudaidan taqdim etamiz videoroligimizni diqqat bilan ko'rasizlar do'stlar bir akamizni obunachimizda, ashaddiy obunachimizda mashinasi ekan bu mashina, do'stlar bu moshinani bir yil oldin moshinani bizni kanalimizdan ko'rib borib sotib olib olib kelgan ekan bu moshinani endi sotmoqchi ekan akamiz o'zi musofirda ekan sababi nimaga sotyapti deydigan aka ukalarimiz uchun akamiz o'zi musofirdak ekan o'shaning uchun moshinani sotib yoraylik bekor turmasin kimdir foydalansin mana shu moshinadan deb shunaqa deyapti akamiz olib minib foydalanibdi xudoga shukur yaxshi daromad qildim endi o'zim musofirdaman o'shaning uchun sotib ubormoqchiman bekor turibdi yengil moshina olib qo'ymoqchiman deyapti qiladigan ishlari bor ekan va sotishini sababi mana shu qani bo'lmasam boshladik zil bir yuz o'ttiz bir самосвал yuk o'zi ag'daruvchi dokumentalni muammosi yo'q bir ming to'qqiz yuz yetmish sakkizinchi yilda ishlab chiqarilgan ekan gazga dokumentlari bor moshinani gaz o'rnatilgan moshinaga e, dokumentlari o'zlarini nomida ekan o'zimizni nomimizda xohlasa генеральный доверенность qilib oladi xohlasa оформление qilib oladi dokumentda muammo yo'q degan motor задний mos karobkalarni aybi yo'q bitta aybi oldida ikki baloni e, almashtirish kerak а e, videoda rasmda ko'rinib tü, e, turibdi а так minib ham bo'ladi e, xohlasa almashtirib obolishlaringiz mumkin agarda moshinani olib turib o'zidan chiqarib o'zi лева qilsa o'zi pul ishlasa almashtirib yorishlaringiz mumkin bo'ladi dostlarта e, ishlab tursa tü, bo'ladi temir metallari bor ekan 300 ta 2 ta 100 talik temir metal 2 ta 50 talik temir metallari bor ekan aybini aytdik oldida 2 ta baloni qolgan joyda hech qanaqa kamchiligi yo'q agarda biz sizlarga yetkazib bera olmagan ma'lumotlar nimadir qiziqtirsa mashinani nimasidir qiziqtirsa ekrandagi nomerlar o'zlarini nomerlari telefon qilib barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin adresni yozib qoldirmagan adres telefon qilib adresni olib borib ko'rib sotib olishlaringiz mumkin moshinani narxiga keladigan bo'lsak moshinani narxiga o'n besh ming dollar so'rayapti ekan albatta kami bor kamaytirib beramiz degan realni oladigan insonlar telefon qilaversin e, xohlasa barterhan bor yengil moshinalarga ustiga kelishilgan holatda barter bor bemalol telefon qilishlaringiz mumkin e, kimdadir cobalt jentras nexiasi bo'lsa almashtirmoqchiman deydigan aka bo'lsa bemalol telefon qilishlaringiz mumkin bu ham bitta imkoniyat sog mana shu bizdagi bor ma'lumotlari agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz bo'lsa ishlab chiqarish bizneslaringiz bo'lsa bizlarga telegram nomerlarimizga mana bu ekrandagi nomerlar reklama xizmati nomerlari bizni nomerlarimiz aloqaga chiqishlaringiz mumkin reklama xizmatimizdan foydalaning do'stlar kanalimiz orqali nimadir olib nimadir sotsalaringiz kanalimiz sizlarga foydasi tegsa biz bundan albatta xursand bo'lamiz do'stlar bizni kanalimiz orqali enfin, juda ko'pchilik olyapti ko'pchilik sotyapti aka rahmat sotib yubordik youtubega qo'ydingiz sotib uborik deydigan aka ukalarimiz ham juda ko'p bo'lyapti biz mana shu kanaldan ko'rib mana shu moshinani sotib oldik degan kommentariyalarni ham o'qiyapmiz do'stlar sizlar ham o'qiyotgan bo'lsalaringiz ko'rayotgan bo'lsagiz bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin reklama xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin do'stlar uyingizdan turib bozorga olib bormasdan sotish imkoniyati bor bizdagi bor ma'lumotlarni yetkazirdik sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar kanalimizni qo'llab quvvatlab turgan aka uklarimizga kattakon rahmat deb keyingi videoroliklarda